Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar, xorijda aka ukalar. Bizga mana bugun bir katta zakaz tushdi, shuni video syomka qilib tashlab qo'yaylik dedik. Katagimiz uzunligi 360 sm, 180 santimetrdan o'rtadan bo'linadi. Ko'tarish uchun yering qilingan. En tarafi deydi 2 metr, bo'yi 220. Tepada 4 ta tovuqqa joy qilingan, pasti общий kolonna deydi haligi. Galat tovuqqa ichkarida bir 20 tadan 40 ta tovuq yuraveradi ichkarida. Mana karmoshkalar qilingan, eshiklari, mana xo'roz uchun tepada joylari, raqamlari qo'yilgan. O'ziga xos qilinganda bularda hamma yo'g'i ichlari faner bosilgan, poliga reka bosib pastiga oralarini ochganmiz. Karmoshkalar и tuxum to'g'on mana u biqinida mana. Hozir men bunday ko'rib zarada mana shu biqinda tuxumni turadigan joyi 3 ta tovuq kirib bemalol joylashaveradi. Ikkinchi etajda ham shunaqasini qilingan. Unga ham tuxum to'g'on ichiga o'rnatilgan uni. Kimgaki shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Toshqo'sla Shabboda 108 93 536 06 31 telefon raqamimiz. Narxchi deganlarga 5 million so'mdan bo'lsa yasab berilaveradi. Oldi materiali MDF laminatlardan bosiladi. Aytishiga qarab, zakazga qarab. Bu akamiz endi Rossiyada turib zakaz qiluvdi. Biz shuni yasab berdik, xudo xolasa. Ko'ngildek chiqdi. Baquvvat zo'r. Bamisoli bitta tovuqlar kottejda siz ham bo'laveradi buni. Hozircha shularimiz bor. Undan tashqari mana bu yerda 2ga 1 katagimiz bor. Mana 700 ming so'mdan. Bu yerda yana bitta katagimiz bor. Uzunligi 3 metrlik. Mana 3 ga bo'lingan 1 million so'mdan uni. Ne'matda yana bitta xo'roz katagimiz bor. Xo'sh, 120 ga yoni 85, eni 80, ya eni 85 mikan shunaqa. Mana shu xo'roz katagimiz bor. 800 ming so'm buni narxi. Kimga kim shunaqa narsalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilinadi. Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Toshqo'sla Shabboda 108 93 536 06 31 telefon raqamimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.